البته ولایت تخار ولسوالی دشت قلدن بیوفا خیانتکار سیلابانه فرمایشی بار یا شاعر biz Abdullah Jon Dilsizning yozgan she'ri hamdard ijrosida eshitib sog'liqda yashay. Bir bevafo nomard qiz meni aldatib ketdi, zulm qilib haqqimga o'sha xiyonat etdi. Sababini aytmay bir bor meni bugun unutdi. Jafo ko'rib men shundan yig'larman zori giryon, qalbimda yarasiga bo'lmay ketdi shu darmon. Foni dunyo boshimga bu kun misoli zindon. Jadidtarin xondanlarini shoir Abdullah Jon Dilso'z taqdim qiladi. Jon dil shikasta aytar g'amgindir holim, meni aldatib ketdi o'sha bevafo zolim. Xato qildi qo'l bilan kelib parvonim. Dunyo kelib xudoyo ko'rmadim bir ro'zi xush, yordan xiyonat ko'rib g'amga bo'ldim hamog'ush. Bilmayin nima uchun meni qildi faromush. Bajon zaxm dilimga qoldi, topilmay hech bir darmon. Sevgimga sevgi ko'rmay yig'larman zori giryon. Ming afsus armon bilan qo'yib ketdi dildorim, faqat bir tashul edi dunyoga yig'vorim. Menga xiyonat qildi o'sha nomard nigorim. Qaytdim men shu uchun Iron, sevimli ko'zga ilmay ketdi o'sha nojivon. Bexabar mehr chig'da beaql johil nodon. Ko'p havas qilib edim o'sha bevafo yorga, nohaq arzish beribman shu zolim firibkorga. Endi borgim kelmaydi viloyati Taxorga.
vafo nomard menga bergan so'zidan sigaretga duchor bo'ldim shu nomard yuzidan zarra vafo ko'rmadim shu nomard o'zidan qilgan orzu havasim bo'lmay qolibdi purra boshqalar bilan nomard bugun bo'libdi jura arz ziyod beribman o'ziga shundan ko'ra jon dil shikasta aytar qalbi tosh ekan har kim bilan gaplashib shuni vaqti xush ekan sevarman deb aytgan so'zi ishi bo'sh ekan xiyonat qildi menga sidobo xiyonatkor g'amidan yig'lay bo'libman xasta bemor qalbimga shikast berib g'amga qildi sazovor jon aytar yig'lab dilimga yo'qdir toqat qalbimni bergan edim shul o'ziga omonatga bevafo qildi bu kun xiyonat qilgan orzu havasim o'rib ketdi shul yerga qo'lidan nola qilib necha so'z aytdim sho'rga o'lsang nomard bevafo rohat topmaysan go'rga muhabbat qilib yordan ko'rmadim vafodorlik qilsam ham menga ayladi jafo to o'lguncham o'zidan bo'lib yashayman xafa yashashlikdan baxudo meni ayladi dilga xiyonatga uchrashib shirin jondan bo'ldim ser meni bilan o'ynashib o'z soatim qipti ter
yurib shuni bilan har bir ishga boraman deb aytdi seni bilan xushguzarlik qilib yurgan ekan meni bilan. Menga vafo qilmadi, shul ham vafo ko'rmasin, mendan ham battar bo'lsin, xushol bo'lib yurmasin. Shuni shu topgan yori aslo xayr bermasin. Abdullatif jon dilso'z she'r bitdi qalam olib, Orifjon yurak dardin aytadi g'amgin bo'lib. Yashamasin duom shul dunyoga o'ynab kulib. Orifjon dil shikasta yig'laydi ko'z yosh to'kib, aqli hushini yo'qotgan g'am g'ussa ziyod chekib, kiydirdi shu bevafo menga g'am libosin tekib.